بسم الله الرحمن الرحيم. هذه بو، اختر من الكلمة الآتية لتكون منها جملة. خب، بو يردى منا دمالاقنا إيجادة اشتا سوس بيرليان. منا شو يردن بس مغس كلاديان نتعليمس. آمينة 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 بو قزبالان اسمه. ديمك بو آمينة ديمك چبولسي هذا نشتتامزم هذه نمه. O'g'il bolaga nisbatan haza, qiz bolaga nisbatan hazihi. Lekin ma'nosi bu, bu. Ma'nosi bir xil. Demak, hazihi aminatu, bu amina deb mana bu yerga yozamiz. Yoniga tarjimasini yozib qo'ysak ham bo'ladi. Keyingisi haza bilalun fatimatu. Bu Bilal to'g'ri keladi. Fatima qiz bola. Agar hazihi bo'lganda Fatimani tanlar edik. Haza bo'lgani uchun biz Bilalni tanladik. Haza bilalun, bu bilal qilib yozamiz. Va chiziqchaga ahamiyat beramiz, chiroyli qilib yozib, yoniga tarjimasini ham yozib qo'yamiz. Bu bir raqami, bu ikki raqami. Darslarni qisqa-qisqa beryapmiz, ham bolalarga, ham yosh kattalarga. Umuman oson bo'lishi uchun beryapmiz va puxta, sifatli bo'lishi uchun oz-oz bo'lsa ham o'rganib ketsak, sifatli bo'lsin deymiz. Xo'p, hazihi bu mana Hazihi qiz bola. Demak, biz qiz bolani tanlashimiz kerak. Hamidun o'g'il bolaning ismi, Maryamu qiz bolaning ismi. Demak, hazihi Maryamu deymiz. Hazihi, hazihi Maryamu. Bu Maryam. Maryamu bo'ladi, eslab qolamiz. Maryamun tanvin bo'lmaydi. Tushunali? Fatimatu deyam xuddi shunday. Demak, haza o'g'il bolaga nisbatan bu, hazihi qiz bolaga nisbatan bu. Haza bu Abbasunmi yoki Aishatumi? Aisha tu Aisha, Abbasun, Abbas. Demak, haza Abbasun, bu Abbas der ekanmiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.